Ertalablari biz endigina ishga otlangan paytda allaqachon ish kunini boshlab, ko'chalar atrofi, xiyobonlarda mehnat qilayotgan obodonlashtirish xodimlariga yo'l-yo'lakay ko'zimiz tushadi. Shunday paytda kimdadir ishlari og'irmasmikan degan savol tug'ilsa, yana kimlardir qishin yozin, kunning sovug'i-yu issig'ida, yomg'irli kunlarda ham tinim bilishmaydi, shunga yarasha arzugulik maosh olisharmikan degan qayg'urish bo'ladi. Yana kimlardir esa e'tiborsiz nima bo'pti tanlagan ishlari ku desa, ba'zilar ular haqida hatto o'ylab ham ko'rishmaydi. Hech shu mehnatkash insonlarning yonidan o'tayotganingizda salom berib, xormang deganmisiz? Assalomu alaykum. Biz ijodiy guruhimiz bilan Mingchinor ko'rsatuvining ushbu sonida obodonlashtirish xodimlari bilan yaqindan tanishishni, ular bilan suhbat qurishni istadik. Ta'bir joiz bo'lsa, bor mehrimiz bilan ularga xormang degimiz keldi. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda respublika bo'yicha obodonlashtirish tizimida 48892 nafar kishi mehnat qiladi. Birgina Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasi tizimida ularning safi 10700 nafarni tashkil etadi. Bu mehnatkash insonlar bilan suhbatlashsangiz, har birining o'z hikoyasi, qiziqishlari, o'ziga xos taqdiri bor. Ular mehnatidan nolishmaydi, aksincha, ishining zavqli tomonlarini topadi. O'zidagi kayfiyatni sizga ham ilinadi. Hamkasblarım, gül ekti degenden gülüm, ben pasen su bada bada su koyayım, mekri verip su koyup kete varım. Bu sahada 10 yıldan beri isteyim. Sım caksa, bulara mekri verirken sayın koterli, dayına gülüp bada verir. Asese bahada şunu kanki gülüp dağı da adam havas kılar. Hıytının hıyda morundu yar varar bunu. Ahiyam, kızıyam, kar kayıs. Bu şahar koçalarını tozalıyoruz, hemen kazanlarını, bariklerini tozalıp, hemen yok tozalıp yürüyoruz. Yerikmesi için uzun yaş görgen musikamı yeştip, işliyemem. Koyunum kotaradı, toza joyda ko'rganki, o'zim koyunum kotarıp işte yuraman şuna. İşler ayında özümüz için hem işleyimiz, bana guldu işlesek havas bilen işleyimiz, yan caksımız bilen işleyimiz, gul bize ana kadar havas keltiradı. Guldu görsek, kuant ketemiz, kursan bulamız, özümüz şu an bir şu gullerini biz ekemiz mi deyip, mesela şu maşı, ama trastalarda ekemiz, sentralinide. Havas kılamızda özümüz gulumuzda, canımız açık eter eğer. Burası yürüse, yürümelerin kızı ekkemiz deyimiz. Ben işe geldiğimde bir ilçe bulundu. Ülke az günü rüzgarlı yordam olsun deyip işe çıktım. Şunlarla koymaya giden çabuca dersen organıp, kolumuzun iki günce hareket kılıp işlememiz. Halde ben, matlu babam, rano balanı koymaya giden işler diyorum ben. Cemaat kanakı? Ahın, mikroban bir aile dey. Her halde bilmeganimiz o'rgatishadi. Ularni axir mehribonligiga ishlasangiz, yana ishlagisi kelaveradi. Albatta, ularning har biri e'tirof etishga arziydi. Ammo biz loyihamiz imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda bir inson orqali obodonlashtirish tizimida ishlayotgan jamiki mehnatkashlarning o'y-fikrlari, orzu va maqsadlariga oshno bo'lmoqchimiz. Demak, Mingchinor loyihasining navbatdagi qahramoni Rano Isroilova. Ularning asosiy ishi ko'cha atroflari, xiyobonlarga gul ekish va ularni parvarishlash. Bu insonning bizni qoyil qoldirgan jihati hamkasblarining e'tirofiga ko'ra, obodonlashtirish tizimida qariyb 12 yillik faoliyati davomida biror marta ish qoldirmagan ekanlar, hatto sog'liqlari sababli ham. Garchi ishlari ertalabdan kechgacha asosan jismoniy mehnat bilan bog'liq bo'lsa-da. Bu nimadan? Vijdon, mas'uliyat yoki ishga bo'lgan mehrdanmi? Ranopa, ishingiz qiyin emasmi? Ayniqsa men shu sovuq kunlar boshlangandan keyin menimcha oson emas. Yo'q, ishni baribir qiyin, osoni yo'q-ku, hammasi bir. Baribir ishni mas'uliyati bor. Nima qilganak o'shani bajarishga harakat qilamiz. Lekin qishda, sovuq kunlarda, issiq kunlarda ham ishimizdan faxrlanib nima qilganimizni bilmaymiz o'sha qiyinchiligini-da. Men o'zim yaxshi ko'raman ishimni. Ish kuningizni qanday boshlaysiz? Kun davomida nima ishlar qilasiz? Davomida mana shu gullarga qaraymiz, gazonlarga qaraymiz. Kimamda nima bo'lgan paytda ekamiz. Har xil gullarni. Ekib bo'lgandan keyin nimalarga qaraymiz, o'toqlariga. Ishingizda aynan nimasidan zavq olasiz? Buni gullarni ekib, mana o'toqlarni o'tab bo'lgandan keyin qarab orqangizdan qarasangiz qandaydir bir chiroyli bo'lib
ko'ringandan keyin qandaydir bir ruhingiz ko'tariladi. Negadir yoqadi ishim, bilmadim. Qanaqa ta'riflashimni ham bilmayman. Bundan oldin nima ish qilgansiz? Bundan oldin kolxozda ishlaganmiz. Keyin kolxoz tugagandan keyin sut sotib yurdim. 14 yil sut sotganman. Keyin sut sotib yurib, bu ishxonani o'sha baribir o'rtoqlaringiz bo'ladi-ku. Eshitib, keyin shu yoqqa kirganman. Shundan beri mana qishin yozim mana 11 yildan beri Xudo xolasa ishlab yuribmiz. Shuning orqasidan mana pensiyaga chiqdim. 3 yildan oshyapti mana. Pensiyada yursam ham mana negadir shu ishimni yaxshi ko'rib ishlab yuribman. Mazasi bo'lmasa ham ishga kelgan. Bironta qolganini bilmaymiz-da bu ishda. Iloji bo'lsa hammamizga yordam beradi. Biz opamdek ko'ramiz ularni. Hamma ishchilar, hammaga mehribon. Ko'pincha ish jarayonida bizani qayil qaltiradi. Harakatchan. Kuldirib ham ishlatadi bizani, chaqqan. Ishimizni Kur'an opamga yetadigan odam yo'q-da. Mana odam yillar o'taveradi. Qaysidir ishda ishlasa, o'sha ishini uni xarakteriga, fe'l-atvoriga ham ta'sir bo'ladi. Biz o'zimiz shug'ullanayotgan ishdan kelib chiqib, odatlarimiz o'zgaradi. O'sha-o'shaman. Nega deng? Men Namangandan tushganman. O'zlar aslida. Namanganga borsam ham sinfdoshlarim o'sha rana, o'sha rana san umuman o'zgarmagansan dedi. O'sha xarakteri bir o'zgarish nimangni bilmadik dedim. Hech o'zimni nima dedi? Shu 58 yoshda demayman-da. Uyda ham mehnatim, mashirda ham mehnatim. Shuni qilmasam qandaydir og'ir tortib ketaman, ko'proq qimirlasam yengil tortib, faxrlanib yuraman to'g'ri shu ishimni. Demak, bu ish ruhiyatingizga yaqin. To'ppa-to'g'ri. Ozodalikka qattiq turaman men o'zi to'g'risi. Ozodalik. Agar bir yarim tashib kelsam, nima qilmayman? Sekin olib shu o'rniga tashab qo'yamiz. Yo'qmasa o'zimiz bir salafan topib, salafanga solib, tashlab ketdi-yu jahl qilmaymiz. Endi mayli bo'ladi-da deymiz-da, keyin olib. Baribir ishimiz-ku, o'shani qilmasak baribir bo'lmaydi. Mana ishdan tashqari holatda yurganingizda ham mana shunaqa holatlarga ko'zingiz tushgandi. Olib urnaga tashlab ketamiz uni. Ishdan tashqari holatda ham. Toza kiyimda ketsak, voy, bar territoriyangiz chiroyli bo'lib tursa, o'zingiz anaqa qilasiz-ku, olib shu urnalarga tashlab ketamiz. Harakat qilamiz o'shani olishga. Mana shu ishingizni ortidan saodat topdingizmi? Mamnunmisiz? Voy, nega mamnunmiz? Aytaman, faxrlanaman. Juda ham yaxshi ko'raman kasbimni. Shu o'g'illarimni uylantirdim, qizimni chiqazdim. Uylarimizni ta'mirladik. Vaqt kelsa o'g'illarim, qizlarim ishlamang aya dedi. Yo'q, menga tegmanglar. Men shuni nima qilmasam tura olmayman. Negadir shu kasbimni nima qilaman dedi. Mayli, aya o'zingizga qarang. Bitta bolalarim ham biladi meni yaxshi ko'rishimni. Tanish holat. Ayniqsa qishloqda o'sgan, xalq hasharlarida qatnashgan, dalalarda ishlagan insonlar uchun yanada yaqin, qadrli manzara. Bu nochorlik yoki g'ariblik belgisi emas. Aksincha, halollikning bir ko'rinishidir. Abit vaqtimiz 12 dan 1 gacha. O'shancha ishlaydigan buni gulek beramiz pastani. O'sha o'zimiz territoriyamiz xonamizdan tashqari uzoqlashgan bo'lsa, o'sha ovqatlanish nimalar, sumkalarimiz olamiz, o'sha 12 da o'sha ishlayotgan joyimizda o'tirib, obetimizni qilib, soat 1 da yana ishimizni davom ettirib ketamiz. O'zimizga qulay bo'lish uchun ham xonaga borib kelgacha vaqt ketmasin deb sumkalarimizni olib yuramiz o'zimiz bilan. Rano opa, sir bo'lmasa, maoshingiz qancha? Menmi? 2 millionga yaqin. Bu oylik xarajatlaringiz uchun yetadimi? Shu oylik nimamiz har 15 kunda olamiz. Shu ozmi, ko'pmi o'sha oyligimizni barakasini bersin deb yetkazishga harakat qilamiz. Ham yetadi. Bemalol svet gazlarimga ham yetadi. Buni produktlarimga ham yetadi. Kim kechaklarimizga ham yetadi. Xullas barakasi bor-da shu oylig'imiz.
Obodonlashtirish xodimlari har kuni turli hududlarda mehnat qilishadi. Rano opa aytganidek, vaqtdan yutish maqsadida tushlik paytida ishxonalariga borib o'tirishmaydi. Chunki ularga ishlayotgan hududida ovqatlanib olish qulay. Lekin istardikki, obodonlashtirish xodimlari tushlik qilishi uchun zamonaviy ko'chma vagonlar tashkil etilsa, ular uchun yanada qulaylik yaratilgan bo'lardi. İş kunidan ko'ngli to'lib uyiga qaytgan qahramonimizni nabiralari kutib oladi. Rano Isroilova oilada 4 nafar farzandning onasi, suyukli rafiqa, mehribon buvi, turmush sinovlaridan omon o'tib, uning mushtlariga chidagan ayol. Doim kulib tursa-da, yetarlicha og'riqlari bor. Xonadonlarida biz ularni qaytadan kashf qildik. Rano opa, keling ozgina ortga nazar tashlaymiz. Bundan 35-40 yil avvalgi yuragi orzularga to'la yoshgina Rano bugungi Ranoni qanday tasavvur qilardi? Madaniyat bo'yicha. Nima dedi? Raqqosalik. Keyin ko'proq sport bo'yicha shug'ullanishni yaxshi ko'rardim. Keyin buxgalteriyada o'qishni nima qilardim? O'qish davomida shu birinchi kurslik paytimda keyin davom ettiraman. Onam kasal bo'lib qolganda. Texnikumgami? Texnikum. Namanganda texnikumga kirgan. Ke oyoqlari sinib, o'sha doktor orqali yurib, o'sha oila sabablarga davom ettiraman. Keyin shu bilan bu yerga kelin bo'lib keldim. Shu bilan shu uy ishlari kolxozga chiqib ishladim. Shu orzularim oilaviy nima bo'yicha davom ettiraolmadim-da. Ozgina bir sabablar tufayli. Lekin hayotimdan nolimayman. O'sha amma orzu qilgan nimalarim hozir ro'yobga chiqdi desam ham bo'ladi. Maktabda qanday o'qigansiz? A'lo baholarda o'qiganman, yaxshi. 4-5 ga o'qiganman. Hamma fan bo'yicha ham. 3 yo'q. Bolaligimizda juda ko'p orzular qilamiz. Bu orzularni hammasi ham har doim ham o'shalavermaydi. Lekin hamisha yaxshi yashashga intilamiz. Buni qanchalik uddalaymiz yoki yo'q, buni yolg'iz o'zimiz bilan o'zimiz qolganimizda anglaymiz. Qanchalik uddalay olayotganimizni. Siz shunday paytlarda o'zingizdan ko'nglingiz to'ladimi? Albatta to'ladi. Hamisha xursandman, xudoga shukr. Baribir shu o'ylagan nimamni o'shani bajarishga harakat qilaman. O'sha bajargan nimamda o'zim faxrlanib xursand bo'lib yuraman. Mana hovlingizni ham ko'rdik. Hamma tomon gulzor. O'zingiz qilar ekansiz shularni ham. Mana shularni men ekib beraman. O'sha 3-chi farzandim o'zi ko'kartiradi. Buni gazonlarimni ham shu katta o'g'lim o'rib berib ketadi. O'sha 3-chi farzandim ko'kartiradi. Faqat meniki ekib berish. Har zamonda shu vaqtim bo'lganda shu o't o'lanlarni yulib tozalab beraman. Lekin men vaqt topamasam o'sha bolam o'tirib o'zi chiroyli qilib qo'yadi. Siz ertalab ketsangiz, kechqurun ishdan qaytsangiz, qaysi qachon vaqt topasiz bu narsalarga? Ertalab vaqtli turib ham vaqt topaman, kechqurun kelib ham shu ovqatlarimni, choylarimni past qilib gazga qo'yib qo'yib, shuni orasida o'zi uddalayman hammasini. 8 gacha bajarib bo'laman hammasini. Nega deng? Ertalab shudring tushadi, kira olmayman bunga. O'shancha ishdan kelib shu gazonlarimni tozalashga harakat qilaman. Kelin bo'lib kelganda ham rassa hamma yoqni shipirib, tozalab yurardi kellik paytda. Endi o'zimiz ham havas qilamiz, opam aytardi. Senlar keninga o'xshamadilaring derdi. Ayni men uni qilasiz, achchig'imiz kelar ekanda endi o'sha paytda yoshmiz. Shunsa haqiqatan ertalab turardi saharda, hamma turgancha o'zi ishini bitirgan bo'lardi. Bu yog'ini, bu yog'ini, bolani eplar, hamma yaxshi. Hozirda mana o'zlaring ham hozir ko'rib turibsizlar. Onam bizaga primer qilardi. Shu keningga haqiqatan biz ham keningga o'xshab mehnat qilamiz. Mana hozirgi ham mana 60 yosh bo'ldi, yaptida уже почти. Shunaqa bo'lsa ham mana ertalab soat yoz kunlari 4 dan turadi, hamma ham uburka qilar, ishgacha bolalariga ovqat-pohatini tayyorlab ketadi. Undan yana ishdan kelib yana barg to'kildimi, boshqa to'kildimi, bitta nima tushsa ham olib, toza qilsa hozirda qarab turamanda keningga o'xshab biz qilamaymiz. Opam aytgani to'g'ri ekan, mana yoshimiz o'tgandan keyin sekin-sekin boraverar ekanmiz eslab. Siz mana ortingizga qaraganingizda qaniydi mana shu narsa bo'lmasa edi yoki mana shu ishni qilmaganimda edi hammasi boshqacha bo'lardi degan bir afsus bo'ladi. Yo'q, yo'q, bo'lmagan. Kelajakka intilishga harakat qilaman. Hech afsuslangan kunim bo'lmagan.
hayot bergan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanish. O'sha narsadan foydalanish, to'g'ri. Nolib o'tiravergandan foyda yo'q. Foyda yo'q, ha. Nolsa mana shu farzandimga nolindirdim. Shu 3-chi farzandim nogiron bo'lib tug'ildi. Lekin shu taqdir taqosasi bilan Allohning bergan ne'mati shukr qilaman endi. Nima qilaman, ilojim yo'q. Lekin aqli hushi joyida hamma narsani. Sizga yordamchi ekan hamma narsa. To'g'ri, yordamchi. Uyda bekor nima qilsa, mana shu ishga kir degan o'rinim mana shu birinchi o'rinda. Men o'zim hamma yoqni qilib o'tiraman, siz bor ishlab kelaverasiz. Men ovqatlarimni qilib o'tiraman. Hattoki kirini ham bermaydi shu farzand. O'zi yuvadi. Siz qolmaydi, lekin yuvib-yuvib chayib shu veshilka yoshini tashlab qo'yadi. Men o'zim kelib siqib, bo'lmasa suv sergib qoladi. Kechiroyli qilib yayib qo'yaman. Bu hayotda sizni nima ranjitadi, Ranopa? Ranjitadigan hech narsa yo'q. Men keyingi nimaga orzu havaslar bilan yashayman. Bolalarim oldimda. Xo'jayinim yaxshi. Bolalarim ichib chekmaydi. Bolalarimdan hammasidan minnatdorman. Nevaralarim bor. Ko'ryapsiz, bir-biridan chiroyli, aqlli, xushli. Kelinlarim ham yaxshi. Farzandlarim ham yaxshi. Faxrlanaman. Oxirgi marta qachon qattiq noligansiz? Eslaysizmi? Ko'proq shu bolam tufayli. Lekin ularni ham bugun o'zini bemalol eplaydigan qilib tarbiyaladingiz. Yaxshi. Uyga kelmasdan oldin nogiron farzandingiz borligini bilganim ham yo'q edim-da. Shunchalik optimist ayol ekansizki, kulib yengar ekansiz-da, demak, borini. Albatta, albatta, deyman. Hozir siz yig'latdingiz, men o'zim yig'lamayman. Lekin ishdan kelayotganimda suv yoqib chiqib, hassasi bilan qarab turadi. Kim bitta men o'paman, u meni bitta o'pib qo'yadi. Shu bilan xursandchiligim ko'tarilib ketdi. Ona uchun bu juda katta baxt. Hammasi sizni mehnatingiz. Bizga kichkina edi, bolalarimiz kam bo'lmasin deb harakat qilardilar, o'qisin. Bolalarimni o'qitdim. Tong saharda yig'ib sotib kelardi bizani mashinadan ko'targanlar. Adamlar askiyada qiynalib qolgan paytda uyda o'tirmadilar-da, askiyada xo'jayda bunga adamlarga yordam bo'lsin deb yelka va yelka bizani birga katta qilishdi. Rahmat aytaman shu darajaga bizani yetkazib, voyaga yetkazib, uzatib shu darajaga qilganiga mingdan ming rahmat aytaman. Bitta qiz ekansiz oilada. Asosiy yordamchi bo'lgan bo'lsangiz kerak. Yordamchi bo'lgan. Hech onangizni mana obodonlashtirishda ishladi. O'sha undan oldin sut sotuvchi bo'lib ishlaganlar, farzandlarim kam bo'lmasin deb. Siz o'qigansiz, yosh bo'lgansiz, maktabda o'qigan paytlaringizga to'g'ri keladi. Hech uyalganmisiz onangizni kasbidan? Yo'q, hech uyalmaganman. Bizaga o'rgatishganda shu narsani. Hech uyalmaganman o'dim. Yoki sut sotuvchi yoki obodonlashtirish. O'zim ham shunda ishlayman. Hozir dekretdaman. Ular bilan faxrlanasizmi? Faxrlanib. Onangizga nimalarni tilagan bo'lardingiz? Umrlari uzoq bo'lsa iloyim. Nevaralarni baxti ko'rsin. Akalarim xudo xohlasa kelsa uylantirib, masjidlarda hovlimizni to'ldirib o'tirsin. Xudo xohlasa akam kelsa hajlarga borish orzuyimiz. Hoji ona, hoji ota bo'lib kelishadi xudo xohlasa. Iloyim, shukrlarga yetkazganiga shukr deyman. Bizani shunchalik voyaga yetkazib, turmushga berib, boshqa hammasi onam orqali otamga, onamga, akalarimga kattakon rahmat deyman shu darajaga yetib kelganimizga. Turmush o'rtog'im ham o'qituvchi. Lekin oilamdan nolimayman, xo'jayinim yaxshi. Shu farzandlari sen tarbiyalab voyaga yetkazyapsan, rahmat deb aytadi. E, meni faxrlanadi xo'jayin. Endi xo'jayinim hozir ish safarida endi. Ishlab yuribdi, xudo xohlasa. O'g'lingiz bilan birga ketgan ekan. Ikkinchi o'g'lim. Qahramon ikkalasi shu adasi bilan o'sha safar nimasida yurishibdi. Xudo xohlasa yangi yilgacha kelishib qoladi, xudo xohlasa. Bag'ringiz to'lib qolar ekan. Xudo xohlasa, barlamiz to'lib. Shuni Allohdan niyat qilib, har kun so'rab o'tiramiz.
nabiralarimni rohatini ko'rib, 100 yoshga kirib, 100 dan ham oshib ularni rohatini ko'rib o'tiraylik, har kun duo qilib o'tirib Allohdan. Ishxonangizda yoshlar ham bor ekan, ko'rdik. Mana uzoq yillik tajribaga ega inson sifatida, xodim sifatida yoshlarni ishga bo'lgan munosabatidan ko'nglingiz to'ladimi? Albatta to'ladi. Ular hamisha aytganimni qiladi. Bo'ldi Rana opa dedim. O'zingiz yo'l yurib ko'rsatasiz? Ha, aytaman. Ular so'raydi, men yo'q demayman. Mehnatkashmi bolalar? Juda ham mehnat, hammasi. Endi biz davrimizda boshqa edi, hozir va yurt boshimiz rasa zo'r sharoitlar yaratib beryapti. Shular ko'rib, qani endi yosh bo'lib qolgan deydi, sizlarday bo'lib qolgandim, o'qirdim deb, o'qimaysizlarmi deb aytib turamanda bolalarga. Keyin ular ham o'qiymiz, xudo xolasa Rana opa deyishadi. Nima orzular, nima maqsadlar bilan yashayapsiz hozir? Men xudo xolasa buni kelin olishni xohlayman. Nevaralar yana xudo xolasa nevaralarim ko'payishini xohlayman. Yana meni ikkita farzandim bor. O'zimga o'xshagan, uni qizimga o'xshagan, kelinimga o'xshagan qizlarni har kuni Allohdan niyat qilib so'rayman. Katta o'g'lim aeroportda ishlaydi. Bu yo'l ozgina chaplik uchun shaharda turishadi. Lekin hamisha xizmatim. Nima desam, buni ham qizim ham yetib keladi. Katta qizim deb gapirishadi, yomon ham gapirmaganlar. Hammaga ham tilayman shunaqa qaynonani meni oyim dedi ekan. Doim qo'llab-quvvatlaydilar. Xuddi oyim deydilar, hech bir qaynona degan anaqalarni hech ko'rmaganman. Na qaynotamlarni ham, na qaynonamlarni. Na qaynasinimni ham. Masalan, kelinsan deb aytishmagan mana shu yoshimgacha. 12 yil bo'lgan bo'lsa, kelin bo'lib chiqqanimga har doim qizim, katta qizim deb gapirishadi mana. Qiz farzandingiz bormi? Bor, ikkita. Qizlaringiz qaynonangizga o'xshashini xohlardingiz? Xohlardim. Men o'xshamadim, lekin balki qizlarim o'xshar, xudo xohlasa. Shuni tilayman. Oilamdagi mehnatkash, mehnatdan qochmaydigan bo'lishligini juda ham xohlayman. Juda ham istayman. Tomoshabinlar orasida nabiralaringiz, tengi farzandlaringiz qatori yoshlar bor. Ularga nima degan bo'lardingiz? Yoshlargami? Nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlarga yetishini xohlayman. Orzu havaslarga yetishlarini xohlayman. O'zimga o'xshab qushchaqchaq bo'lib yurishlarini xohlayman. Agar ma'qul tursa. Yuzingizda yillar qoldirgan umr chiziqlariga, qadoq qo'llaringizga termulib, mehr to'la ko'zlaringizda ulkan insoniylikni, samimiyatni his qilish yoqimli. Hayotga bo'lgan muhabbatingiz, umid va bardoshingiz uchun tashakkur. Sizdek insonlar borligi uchun ham hayotimiz hamisha go'zal va mehr muhabbatga to'la. Umrimiz qachon poyoniga yetadi, buni bilmaymiz. Agar qo'lingizdan kelsa, uning har soatini mehr ulashishga sarflang. Chunki insonlarni bir-biriga asl rishtalar bilan bog'lab turuvchi mehr muhabbatdan-da kuchli tuyg'u yo'q. Hamisha yaxshi yashashga bu yo'lda yaxshilar va yaxshiliklarga intilib yashaylik. Minchinor ko'rsatuvining keyingi sonlarida yana yonimizdagilar orasida ko'rishguncha biz sizni yaxshi ko'ramiz. O'zingizni ehtiyot qiling.